Nima bo'lar ekan, e? Hop, так, и сообщение keldi. MCSdan ekan. Xo'p, buni qo'shdim, hech narsa bo'lmadi. Men hozir огород imni tozalashim kerak. Xo'p, men ketyapman. Hammaga assalomu alaykum, bolalar, sizlar bilan yana men Riko. Bugungi videomizni ko'rdinglar. Men hozir nimadir qildim va ana ba'zi eshiklarni olish esimdan chiqib ketdi. Shuni olishga ketyapman. Ketdik unda. Bola ko'rdinglarmi? Nima edi u? Nimadir ko'rindi menga. Bola nimadir bo'lyapti. Siz rost aytyapman, nimadir bo'lyapti bola, lekin. Nima rost, seriyozmi, nimadir bo'lyapti. Qo'rqib ketyapman men. Ko'zim nimadir ko'rinyapti. Mayli. Charchagandirman-da. Hop, nima qilaman? Hop. Cho'ti boshqachada. Men olaveraman buni, hech kimga qaramay. Hech kimga qaramay olaveraman. Olaveraman. Lekin bola ko'rdinglar? Bola nima edi u bola? Men qo'rqyapman bola. Tushmas bu. Rostdan. Bola yana tepaga dalaga chiqib boryapti. Qani nima edi u? Qani u? Qani? Kimsan, Nima ko'zimga ko'rinyapsan? Kim edi u bolalar, Juda arvohga o'xshadi. Qo'rqyapman. Nimadirlar bo'lyapti. Mayli, uyimga qarab ko'ray qani. Bola! Kravatimda edi. Kravatimda edi. Kravatimda edi. Kravatimda edi, ko'rdinglarmi? O'zinglar bola ko'rdinglar mani, ko'rdinglarmi bola? Voy, kravatimda edi, o'tiruvdi bola. Voy, yana ketdi, borib qo'yay qani. Qani u? Bola nimadir bo'lyapti. Mayli, olib turay qani. Xo'p. Lekin juda ham g'alati bola. Kechqurun bo'lyapti. Meni ko'zimga ko'ringan narsa tashkil bermasi ham mumkin. Oh, borib ko'ray qani. Kimsan? Chiq! Mani bola, qaranglar. Voy, qo'rqib ketyapman ko'ziga qarab. Chiqishdan so'ra, chiqish kerak bu men oyimdan. Kim bo'lsa ham aytib ko'ray qani, chiqqandir balki. Chiq, chiq, kimsan, Chiq! Qani bola? Bularni men tashlashim kerak. Voy. Voy. Hozir merda uyini oldiga borib ko'raman. Yordam! Mer. Mer yordam so'rayaptimi? Bu ham emas. Qadar jetilar ovoz keldi. Bolalar kim baqirdi? Ey, yordam! E? Mana mashinada ovoz keldi. Rico, Rico. Ha, nima bo'ldi? Nima? Maxluq, oppoq kiyimdagi maxluq. E? E, bola? Rico, qo'rqyapman men. Hozir qishloqqa kelaman. Rico, tashlab ketma, iltimos. U mendan ko'rindi, lekin hozir tilni aytmasam bo'lmaydi. Rico, keldingmi? Qishloqqa ishchi maslahatim. U menga ham ko'rindi. Juda ko'rindi menga. Menga boyagina ko'rindi. Agar sen ishchisan, ha? Ha? Senda kamon, qilichlar bor-a? Ha, bor. Bo'ldi, uni yo'q qilaman. U nima deganing? U hammani ko'ziga ana ko'rinyapti va u la'natlangan. Manimcha shunday. To'xta, ishchi. Agar bizlarni qishlog'imiz la'natlangan bo'lsa-chi? Buni bo'ydan so'rash, mendan so'rash kerak. Mendan to'g'ri aytib ber, bilasan? Meni oldimdan. Hozir. Hop, mer. Assalomu alaykum, mer. O'tirsam bo'ladimi? Ha, o'tir, qalaysan, Rico? Yaxshi. Mer, sizga bir narsa aytmasam bo'lmaydi. Hamma qishlog'imizda tinchlik yo'q. Qanaqa tinchlik? O'yindan beri tinchlik yo'q. Bizani qishlog'imizda Cho'nta oq kiyimdagi emasmi? Qayerdan bilasiz? U qishloqning maxluqi, ya'ni jini bo'ladi. U hamma qishloqqa kamida 10 yilda bir kelib turadi. Lekin u 10 yilda bir kelishi 2%. Judayam qo'rqinchli maxluq. Maslahatim, undan ehtiyot bo'l. U 4 kun, 5 kunlardan keyin ketadi. Hech kim uyidan chiqmasin. Tushunarlimi? Keyin uni bir kunda yo'q qilish uchun meni xonamda nimadir bor edi. To'xta, picha gapirib olay, keyin kirasan. Короче, uni yo'q qilish xonamda turibdi. Lekin ehtiyot bo'l. Mana yotoqxonamda divanimda turibdi. Tushunarlimi? Kelib olib chiqib berdi. Hozir qayerdasiz hozir? Ana shu divanda. Ha. Yo. Nima bo'ldi? Hozir mashina ko'rindi yana o'sha narsa. Ha, bo'lmasam aniq 5 kundan keyin ketadi. U yovuz ekan, juda ham yomon ekan. To'xtang, men sizga meni gapim bor. Ha, qanaqa gap? Shunda bizani qishloq la'natlanganmi? Yo'q, u hamma qishloqqa boradi. Bizani qishloqda 5 kun deganda ketadi. Qo'rqma. Uyingdan chiqmasang bo'ldi. Savol bordi. Uni yo'q qilsa bo'ladimi? Bo'lardi, afsuski hozir u meni o'sha divanimda ko'rindimi, men xonamda ko'rindimi? Ha. Bo'lmasam bo'ldi. Yo'q qilish yo'li o'sha xonamda edi. Hech kim yo'q-ku. U sandig'imda nimadir bormi? Hozir. Hech narsa yo'q. Sandig'im pastlarida ham qara. Yo'q. Mer. Yana ko'rindi, Bo'ldi. Bo'lmasa bu yerda tezroq ket. Uygacha bor. Uygacha yetib bora olmasang menda emas. Boryapman. Hozir. Kiryapman. Kiyib oldim uyimga ham. Namoz chiqdi. Mening ismim Jin emas. Kimga gapiryapsan? Kimsan, ey? Jin bo'lmasang kimsan sen? Gapirmayapti bola. Men Zot. Nima? Zot. Ye, yo'qol. Bola uxlab boraman. Ye. Bola. Nima dedi? Yana iltimos, yana bitta qaytarib yubor. Qaytar deyapman. Qaytar gapingni. Ayiqchi. Ayiqcha? Mana uni? Men o'zimdan o'zim qo'rqitmayman sizlarni. Sen bizdan qo'rqitging kelmayaptimi? Ayiqchamni ber. Olaver. Menga kerak emas. Men ololmayman. Ma ayiqcha. Ma. Uni Mister uyiga tashlab ket. Yo'q, qo'rqaman sendan. Bo'lmasam o'lasan. Qayda uni bu yer? Misterning uyiga tashla. Mister hozir. Oh. Kutib olaman seni. Hayla bola, hayla bola, hayla. Hozir gaplashib olaman. Xo'p, keldim. Keldim, qayerdasan?